Amerika Tashqi ishlar ministrligi e'lon qilgan 2021-yillik xalqaro diniy erkinlik doklati Xitoydagi kishilik huquq ahvoli va Uyg'urlarning vaziyatini tilga olindi. Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinken Uyg'urlarni alohida tilga olib mundaq dedi. Xitoy 2017-yil apreldan boshlab Uyg'urlarni asos qilgan holda rayondagi diniy va etnik guruhlarga qaratilgan irqiy qirg'inchilik ham bostirishni davom qilyotdi. Xitoy hukumati ham diniy guruhlarni tutishni davomlashtiryotdi. Dokladni tayyorlashga yordam bergan Tashqi ishlar ministrligining bir yuqori darajali amaldori Xitoyning Sharqiy Turkistonda Uyg'ur va boshqa musulmonlarni bostirish uchun sun'iy idrok va chiroy tonish qatorliq ilg'or texnikalarni ishlatganligini bildirdi. Sharqiy Turkistonda sistemalik irqiy qirg'inchilik yurgizayotgan Xitoy kommunistik doiralari 1989-yili 4-iyun kuni kechida bir qancha oydan buyon Beijingdagi Tiananmen maydonida tinchlik bilan namoyish qilayotgan necha 10 minglagan o'quvchini tanklar bilan qonliq bostirgan va tutqun qilgan. Natijada butun dunyoni zilzilaga solgan 4-iyun Tiananmen qirg'inchiligi yuz bergan edi. Voqea bo'lib oradan 33 yil o'tgan bugungi kundami Xitoy hukumati shu qitimliq voqeada hayotidan ayrilgan va g'oyib ilib etilganlarga aniq sonini va ularning kimligini e'lon qilmaganligini azdab, Xitoy ichida voqeaga oid barliq uchurlarni qattiq qamal qilib kelmoqda. Birleşken Devletler Teşkilatı Türkiye'nin devlet nomidagi chet el tilida ingliz tilidagi atılışı bo'lgan Türkiye'nin o'rniga Türkçe atılışı bo'lgan Türkiye deb atashga o'zgartgandan keyin Türkiye'nin devlet ismi Jenevadagi Dunyo savdo tashkilotida tunji qatam Türkiye deb ataldi. Birleşken Devletler Teşkilatı Türkiye hukumatining talabidan keyin chet el tilida Türkiye deb atalgan davlatning nomini Türkiye'ga o'zgartgan edi. Yevropa İttifaqı tashqi munosabat va bexatarlik siyosatining yuqori darajali vakili Josep Borrell Eron tashqi ishlar ministri Amir Abdullahyan bilan telefonlashdi. Borrell Eron yadro kelishimi haqida to'xtalib, kelishim hosil qilish va birlashma harakat planiga qaytish ehtimolligini to'vanlayotdi, ammo biz yanada tirishchanlik ko'rsatsak buni qila olamiz dedi. Qirg'iziston Davlat bexatarlik komiteti e'lon qilgan rasmiy bayonotga qaraganda, Tönögen Qirg'iziston askarlari Qirg'izistonning eng janubidagi Tojikiston chegarasida Tojikiston askarlarining hujumiga uchragan bo'lib, yaralangan 3 askarning ahvoli og'ir ekan. Saudiya Arabiston hukumati 2030-yillik nishonning biri bo'lgan Allohning mehmonlariga xizmat qilish qurilishining bir qismi sifatida Pokiston, Malayziya, Indoneziya, Marokash va Bengalda Makka yo'li turini yo'lga qo'ydi. Makka yo'li turi bu 5 davlatga hojilarga elektronlik viza, pasport va davlatdan ayrilganda sog'lomlik rasmiyatlari, Saudiya Arabistonga kelgandan keyingi qatnash, yotoq va yuk rasmiyatlarigacha bo'lgan nurg'un qulayliklarni o'z ichiga oladi.